Meningchi, erim ham oilam bor. Men unda yot odam bilan turishib qololmayman. Voy, Voy, qanday ahvolingіз yaxshimi? ha, yaxshi kim u? Ha, siz meni tunimaysiz qarang, lekin siz bu Maryamg'u, ha? Ha, men shu. Ha, men sizni tunig'ili bir yildan oshdi qarang. Numaringizni topolmay bektasda topdim. Bir ishingizamdi? Mandaq gap qarang, boshqa ish qo'y yo'q. Uzun bo'lgan, siz ko'zim tushkili. Shu siz bilan tunishib qolsam bo'larmi deb shunga telefon qilishimdi. Meningchi, erim ham oilam bor. Men unda yot odam bilan turishib qololmayman. Boshqa gapingiz bo'lmasa xo'sh, ha? Hey, to'xtab turing. Bu yo'ldishingizga pul bermasak bo'ldi emasmi? Telefonda paranglashib yurganga nima yetdi? Xafa bo'lmang, men unda ayolmas. Buningdagi men telefon qilmang, ha? Navoda sizning yo'ldishingizdan boshqa yot erlar doim sizga telefon qilib yoki uchur qilib ahvol so'rab, qandaroq ahvolingiz, tomoq yedingizmi, orom oldingizmi degandek savollarni so'ragan bo'lsa, sizningcha u er haqiqatan sizga ko'ngil bo'lamdi? Yo'q. Siz hargiz ozmi. U faqat sizning ra'yingizga beqish bilan birga sizdan foydalanishni o'ylaydi xolos. Navoda siz uningga javob qaytarib qolsangiz, mana bu sizning xiyonatga qarta yuzlanganligingizning tunji qadam bo'lib qoladi. Balkim sizning asli maqsadingiz yo'ldishingizga xiyonat qilish emasdir. Lekin dal oshundoq erlar asta-asta sizga tuydirmasdan qanday xiyonat qilishni o'tib chiqadi. Charchagan vaqtingizda yoki quvvatli tomoq iste'mol qilgan vaqtingizda Kavsarning 20% gazli limon ichimligini yeningizdan ayirmang. Kavsar şirketining yangidan bozorga solingan 20% gazli ana suyi biz xonim-qizlarning eng yaxshi tanlashi bo'la oladi. Va'dash yaxshimi? Ha, adaş yaxshimi? Yaxshi. Ansam ayoling hozir tug'ib ketibdi-ku. Ha, adash, ayolim hozir tug'utaramida, qiynaqamning ketgan şeylarim elbette. Ne qilib ketmaymiz adaş. Qiz do'stimning ko'ngli bugun yerimkan. Shon bugun tog'loq chiqib bir kun turib keldi deyishgan. U bir do'stini olib chiqmoqchi. Senmi birlik chiqsang, birga o'ynab kirgach, bir kun yashab kirmaydimi? Hey, bu sening ayoling vatdi-ku, qiz do'stim deb yuruysan-ku. Ayolim balig'u ba. U degan ayolim, ma degan qiz do'stim mening. Xapuma adash, men chiqolmayman undoq yerga. Chunki mening ayolim ham bolalarim bor. Voy ayoling opasining uyi degan-ku, bildirmay chiqib kirsak bo'ldi-ku. Mayli ayolim bilsin, bilmasin, men uning hargiz xiyonat qilmayman. Chunki men ayolimni ayni vaqtda shuncha qizlar orasidan har jihatdan eng yaxshisi deb turib tanlab olgan. Bundan keyin meni bunday ishlar bilan izdima. Bir mas'uliyatchan erkakning himoyasida yashayotgan ayolning xato qadam elishi emas, xato nafas elishga vijdoni ko'ydi. Hammanglarga chin sevgi, baxtli oila menga yor bo'lsin. Biz bibi arayal. Yandagi qizlarning qo'shish belgisini besib, bizni qo'shib oling.